166 bob. Babun iza lam yatakallamil kabiru hal lil asghari an yatakallam. Endi katta kichiga olib kirishuvdi, katta gapirmayapti. Kichkina gapirsa bo'ladimi, yo'qmi? 360 hadis Ibn Umar radhiyallohu anhudan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki: "Akhbiruni bi shajaratin masaluha masalul muslimi tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha la tahuttu waraqaha fawaqa'a fi nafsi an-nakhla fakarihtu an atakallama wa namma Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma falamma lam yatakallama قال النبي صلى الله عليه وسلم هي النخلة فلما خرجت مع أبي قلت يا أبتي وقع في نفس النخلة قال ما منعك أن تقولها لو كنت قلتها كان أحب إلي من كذا وكذا قال ما منعني إلا لم أرك ولا أبا بكر تكلمتما فكرهته. عبد الله بن عمر aytadilarki, Rasululloh bir kuni sahobalar bilan o'tirib, qani menga aytinglarchi, bir daraxt bor, u musulmonga o'xshaydi, doim mevasini beradi Allohning izni bilan, lekin varag'i, bargi to'kilmaydi debdilar. Shunda Abdulloh ibn Umar aytadi, darrov xayolimga xurmo keldi. Xurmo shunaqada dedim. Lekin bu yerda Abu Bakr bor edi, otam Umar bor edi, o'shalardan haybati bosib indamay o'tiraverdim. Hech kim gapirmadi, ular gapirishmadi, javob berishmadi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, u daraxt xurmodir dedilar. Ana undan keyin ko'chaga chiqqanimizda otamga aytdim dedi. Ota, o'sha xurmo meni hayolimga keluvdi, nafsimga tushuvdi desam, otam nimaga aytmading bo'lmasa dedilar. Nima man qildi seni aytishdan? Agar aytganingda menga bu san o'g'lim bo'lib turib shuni aytganingda men uchun palon narsadan ham yaxshi narsa bir mukofotday bo'lar edi deb aytdi. Shunda deydi Abdulloh ibn Umar, men gapirsam bo'laverardi, endi siz bor edingiz, Abu Bakr bor edilar, sizlar gapirmay turdilaring, shuning uchun men gapirmadim degan ekanlar. Mana shu yerdan demak Abdulloh ibn Umarning odoblari chiqadi. Lekin Hazrati Umarni gapiraversang bo'lmasmidi deganlaridan kattalar gapirmasa yoki shu narsani bilmasa, kichiklar gapirsa joizligi chiqadi.